Salom bolalar, bugungi videomizda Minecraft o'ynaymiz. Men yo'q bo'lsa, akamning kanalini ochib qo'ying. Barchaga salom do'stlar. Men sizlar bugungi videomizda qanaqa Minecraft Mojo Launcher o'yinini o'ynaymiz. Ha, bo'lmasam go bo'lar. Endi birinchi o'tamiz. Bitta mayiz 40 kishiga. Bitta daraxt 100 kishiga. Man yurishim yo'q. Qopday tursiz. Urmang. Sen Yo'qol. Menda raqam bu. Ana o'chtir. Almamni ber. Yo'q. Bola fokus yursaymi? O'zi meni o'zimga teleportatsiya qiladi. Creeper kelib o'tib ketdi. Tepe. Tadam! Hey. Daraxt yozuvchi yana. Yomon yegan rahmat. Asosiy. Tovuq kerak bizga, tovuq. Men Bu videoda biz выживание qilamiz, bilib qo'ysanglar. Buni bu videoni ikkinchi qismi ham bor, 20 ta loy chiqadi, ko'rdingmi? Ana ko'tingga. Cho'chqa to'xta dedi. Baribir uraman seni, to'xta. Men apangga sabzi beraman, to'xta. Bu bola videoga like bosib qo'yinglar. O o'yladimi bu cho'chqa bilan ketsin. Nechta jon qilishgan unga? Hola. Maqsad qo'yamiz dedi u. Nima qo'yamiz? Uy yasash qo'yamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Uya. Qara, mana bu yerda qilsak bo'lmadimi uyimiz, birinchi uyimizni? Siz qayrasiz? Ha, bo'ldi. Hello, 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 saklayapman. Hello, hello. Ha, bu temir ekan. Ha, o'zi temir kavlan to'rt yetadi. Eshik yetadi mana shuncha. Ha, eshik yetadi, mana 1, 2, 3 ta eshik qo'yamiz. Yetmay. Bunday qilib qo'yamiz. Mana bu yerda deraza bo'ladi. Ha, to'g'ri aytasiz, chiroyli bo'ladi uyimiz. Endi o'ramiz, qo'yamiz. Qo'yapti. Ha, bular endi maydalaymiz bularni. Maydalaymizmish. Verstayni kim yasaydi? Siz yasaysiz. Men yasaymi? Yo'q, yasamayman meniki. To'xtang mana. Bizda mana. Ha, sizga man to'p bo'luvdi. Meniki. Men sizga tayoqcha uzatdim o'shda. Молодцы, o'zi. Nima yasayman? O'ldirsin. Tubali. Mana bu olib qo'yamiz. Prinsga Man taqani o'lay. Mana. Bo'ldi. mana. To'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Bo'ldi desang tindirman. Bu sindira paka paka. Tezlash. O'zingiz nima kerak bizga? Ha, ana. To'ppa-to'g'ri gapirdingiz. Mana shu yer birinchi uyimiz bo'ladi. Xo'sh, bolalar. Uy yasash kerak. Uy yasash uchun Yasash kerak. Berim taxta qo'yib qo'yaman-ku. Palkani o'rniga taxta qo'yib qo'ygan. Ey, durak. Ha, to'xtanglar. Man qanday? Mana bu yerga turibdi. Qo'yamiz. Palochka yasaymiz. Bunday. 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 Bunday, bunday. Miz. Bunday olamiz. Lapatkani ham olamiz. Qilich kerak bo'ladi. Вот tak. Bolalar ana. Bitta palochka ortib qolibdi mana. Qilichni olamiz. Men eshik yasadim. Mana qilich. Mana bu senga подарок hisobi. Ma lopatka. Lopatka menga kerak Eshik bo'ladi. qo'ydim. Mana bu yerga. Loy kerak emasmi? Ana bir. Mana bilan kalla qo'yamiz. Mana. Uyimizda. Nima uy yumshoq ochdim, bratishka. O'chibsizmi? To'xtang, men ham yordam beraman. Ishlaysizmi? Bu yerni kavlama to'g'ri rasmiy qilaman. Yana bitta kalla qilamiz, tamom. Xo'sh, bolalar, mana. Bu yerni bitta katta qilamiz, ha, chetni. Yo'q, bu yerni tamom. Yo'q, uyimiz kichik bo'ladi. Stop. Men bu yerni bir qavat kavladim. Men mana shu yerni bir qavat qilamiz, tamom. U yerni kavladim men. Mana kattagina uycha bo'ladi. Mana kavlamayapti. Endi mana bitamiz. Mana bu yerga qolib ketibdi. Eshikni yopib kirsang bo'lmaydimi? O'zi men tovuq olib kelaman, ketdik. Tepani yana bitta kavlab qo'yaman. Sakrab bo'lmaydi. Sakrashni o'ylaydi. Qanash o'ylaydi. Bo'ldi, endi ko'chaga chiqmaymiz. O'zi bir qo'yib ketamiz. Yarmi loydan bo'lgan uyimiz borlar. Vallahi hozir qo'l tushmabdi, давай быстрее, быстрее bo'lish kerak. Qo'ylarni boqqa qo'yib kelish kerak. Qo'l bilan kavlayapman. Kirgansin. Bersa qo'y. Uyga. O'z Qo'y, qo'y, ben qo'ymayman, qo'y. Tez, qo'y, qo'y, qo'y. Qo'y. Hozir. Быстрее, быстрее. Мне надо это. Мне кирка надо. Быстрее, пожалуйста. Кирка. Ana beri. Быстрее. Oley, hammasini. Böyle mana. Xo'sh, bolalar. Endi bitta ishni qo'lda bolalar. Kech tushibdi-ku. Ishlayapsizmi ko'chada? Ha? Mana uy yorug' bo'lsin san. Kirish kerak, ko'chada to'la zombi. Men uyda. Qo'y topamiz. Qo'y, yo'q, hozir emas, ertalab, пожалуйста. Qo'y, qo'y. Ertalab tushganda qachon bo'ladi qo'y? Men uyga o'tiraman, hay, keyin o'zing teleportatsiya qilasan. Menga ham topib kel просто. O'lsangchi, qayerdan spam bilasan, bilasanmi? Assalomu alaykum, xolachalar. Bazaga kel, bazaga kel, bazaga kel. Yugur! Uyimiz portlatmaydimi? Yo'q, yo'q. Baza qayerda? Ha, shu. Nima kerak? Ana. Bergan yo'q. Bo'ladi. Endi chiqqan edi. O'zing bil. Teshini o'tirish kerak. Men onamni taxta qilib qo'yaylik. Taxta qilib qo'yaylik. Nima qilasan taxtalarni sarflab, burak? Nima bo'libdi? Qo'yma, qo'yma. Ham bo'laveradi. Bu yerni ham qilib qo'yaylik. Bir xil bo'lsin, bir xil. Bolalar, endi ertalab tushgancha kutib o'tiramiz. Videoni stop qilamiz. Xo'sh, Ertalab bolalar. tushgancha Yo'q, yo'q, yo'q. Yotib qolib ketganday bo'laman. Xo'sh, bolalar, mana ertalab ham tushdi. Biz endi qo'y topib yotoq yasadik. Mana akam, Ana, olib keldim. mana akam ham nima jumdan yasadilar mana. Mana endi survay qilamiz. Endi daraxt chopamiz. Topib. Biz endi kuchaydik-da. Sandiq shunaqa yasadik. Mana kerak emas buni. Olib berdi. Mana topor kerak. Tamom. Kerak emas. Men boshladim shu kovlashni. Xo'sh, bolalar, endi mazza qilib daraxt kovlaymiz. Ya bo'ladi. Xo'sh, endi kuchayamiz. Ikkinchi qismda haqiqiy uy quramiz bloklarda atrofida. 25 ta layk. Men böyle qildim. Men oltita bo'ldi. Yine oltitami? Men oltita. Birda, bila, Andijonskiy. Yine oltita, yine oltita. Uyni eshigini, yonimda kim cho'kib ketdi? Herobrine bor meni. Men cho'kib ketdim. Qolgan cho'k cho'kmadi. Daraxtni oxirigacha cho'k deyishgan. Bu Minecraft emas. Sigma Sigma. Artmayla o'rgangan. Xo'sh, Menga steak bor. Meni ochko'zlik anqot bor. Молодец. Anqot to'playmiz endi. Yo, daraxt chopaman. Daraxt yetarli. Sizda nechta bor jami? Jami. Ha, manga 19 ta, 20 ta bo'ldi, 21 ta. 22, 20. Ey, durmush. Uy qarang. Men uyni eshigini ochiq qoldirganman, topasiz. Ha, bo'ldi. Endi bu yoqqa Biz uy quramiz desam, yo'q. 20 ta laykdagi haqiqiy uy bo'ladi. Ana uy qurdik-ku, tamom. Ishlab checkpoint qilamiz, checkpoint. Ko'mir nega qo'yib qo'yding? Uni uramiz, chopamiz. Vertakka kirib. Mana endi. Xo'sh. Mana shu joyda videoni tugatamiz. Ikkinchi qism 20 ta laykdan keyin chiqadi. Hammaga xayr, berishlar bilan Umar bo'lib va akam. Hammaga xayr. Пока-пока. Hammaga xayr.